Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa 2026-yilda ishlar qizg'in pallada ketyapti. Qo'ldan kelgancha sizlarga videorolik tayyorlab boryapmiz. Albatta qo'llab-quvvatlab turasizlar, aziz do'stlar. Dastlabki xizmatlari ham bor, albatta kelishilgan holatda terak ko'chalar optim narxlarda ko'rishlari mumkin. Akalarimizning telefon raqamlari, bemalol aloqaga chiqsalaring yetkazib beriladi, Xudo xolasa. Hop, bu tomonda mana dekorativniy ko'chatlarimiz ham bor, mevali ko'chatlarimiz ham bor. Barcha ko'chat turlaridan cheklanmagan miqdorda bor. Ishonchli, garantiyali, sifatli narsalardan Xudo xolasa qilib berishadi akalarimiz. Hop, bu tomonda arzonroq terak ko'chatlarimizdan, bu tomonda yirikroq terak ko'chatlarimizdan bor. Hop, ko'rishlaring mumkin, bu tomonda mevali ko'chatlar. Qo'ldan kelgancha yoritib boryapmiz. Mevali ko'chatlarni barcha turidan ishonchli, garantiyali, sifatli, Xudo xolasa свежий qilib chiqarib beriladi. Bu tomonda mana dastlabki xizmatlari ham yuklanyapti. Xo'p, manzillarimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Paxtaobod qishlog'i, shundoq yo'lni bo'yida, bu tomon mana Andijon, bu tomon Farg'ona do'stlar. Kelishlari mumkin mana akalarimizdan. Xudo xolasa mana yuklab, chiroyli qilib hozir so'raymiz. Nechi puldan bo'ldi aka bu terak ko'chatlar? Hozir. Ha, telefonda gaplashyapti hozir. So'raymiz. Dastlabkiga chiqarib berilyapti. Garanti. Ko'k terak O'zbekiston sort. Kaliforniya terak ko'chatlari, американский, sariq ko'cha, oqtana hamma turidan bor. Aloqaga chiqish. So'mdan Quvasoyga dastlabki qilib beryapmiz. Xo'p, bu terak ko'chatimiz hozir Farg'ona viloyati Quvasoy shahariga dastlabki qilib berilyapti. 1700 so'mdan. So'mdan tomirlarigacha hamma yo'lga Mana ko'rishlari mumkin do'stlar, tomirlari mana свежий. Hamma yo'lga Mana. garantiya beramiz. O'zlari kelib ko'rishdi. Telefonimizni kamerasi juda sifatli emas. Xo'p, qo'ldan kelgancha yoritib boryapmiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'linglar. Like bosib, kommentariyalar yozib, albatta qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Xudo xolasa, butun O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatlari bor, albatta kelishilgan holatda. Akalarimizda eng arzonlari. Arzonchi akada. Terak ko'chatlar yirik. Mana 4 metr kelaveradi. Bu tomonlari 3 metr, 3,5 metr kelaveradi. Do'stlar,